sevib kim sevilmay armonlar ichra ketar kim quvonch kimlar alamda manzili sari yetar bu hayot ummonida kimlar juftin izlaydi vatan gado bo'lib kim arosatda bozlaydi kimdir mehr ulashib oromidan kechadi ozganing baxti uchun biz sotamiz sojada hayot davom etar davom etar hayot muhabbatimizdan yarasin asli bu dunyo Oy, oy Sitora, kızım nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Tinchlikmi? Oyi, Sardor aka bir ayol bilan yurarkan. Nima? Yurarkan? Bu nima deganing, kızım? Qayoqdan bilding bu gapni qayoqdan olding? Alo. Assalomu alaykum Hamza aka. Va alaykum assalom. Shohruz yaxshimisan? Tovarlar bilan Qozog'istonda qolib ketdim. Buxgalteriyaga aytib qo'ydim. Tovarlarning puli senga beradi. Borib o'zingni olaman. Xo'pmi? Hamza aka. Aka, keling, o'z kelganingizni ola qoling. Aka, senga ishonaman. Pulni olib qo'y. Xo'p. Xo'p, xo'p. O'zi qancha? 6000 dollar. Aa. Mayli aka, xo'p, tushunarli. Charchamang. Ha oyi, nima bo'ldi, tinchlikmi? Hozir bo'lajak quda bilan gaplashdik, telefon qildilar. Mebellar Turkiyaniki bo'lishi kerak ekan. Gilamlar hammasi Dubayniki bo'lishi kerak ekan. Shu azgina katta ozroqmi deyman-da, hali bu yoqda sarpa surug'lar bor, to'y xarajatlari, a buni hammasi akangga og'irlik qiladimi deyman-da. Qandoq aytaman Shohruzga bu gaplarni? Oyi, o'zi hamma kelinlar shunaqa sarpo suruv bilan uzatiladimi? Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Endi ikkala quda kelishpam qilishadi. Lekin bizani mana bu bo'lajak qudalarchi azgina katta og'izmi deyman-da. Bo'lmasam Sardor akamga aytaymi? Yo. Unga hech narsani gapirmagin, yana shu mo'chlilar bo'lib o'tirmasin qizim. Shohruzga kelsin, o'tirib hammasini maslahatlashib hal qilamiz. Bo'pti. Lekin siz bilan akamni qiynalishingizni xohlamayman-da. Shundoq ham men uchun yonib kuyasizlar. Voy, asal qizim ey mana. Menchi hammasiga roziman. Muhimi sen baxtli bo'lsang bo'ldi qizim. Bu mol dunyo, mebel, gilamlar hammasi topiladi. Baxt topilmaydi qizim. Bizani davrimizda-chi? To'rtta ko'rpacha bilan turmushga chiqib ketaverardik. Hozirgilar qo'sha-qo'sha sarpa surug' mebel gilam hammasini qilishadi-yu. Mana ko'ryapman u qanaqa bo'layotganini. Qizim. Oyi, men ham ishlaganimda-chi? Sizlarga yordam bergan bo'lardim. Qizim.
Ehe, Shohruz? Boyib ketibsanmi? Qalaysan? Yaxshimisan? Tuzumsan? Yo, yo, yo. Bunga qarama. Meni pullarim emas, Hamza akaning pullari. Qozog'istondan kelgunimgacha seni turib tursin deb iltimos qilgandilar. Shunaqami? Ehtiyot bo'l. Qancha berdi o'zi? 6000 dollar. Mas'uliyatni bekor bo'yningga olsan-da, og'ayni. Nima ham deyman? Bizani prorab bo'lsalar, yo'q deya olmadim. Aytgancha, to'y kunini qachon belgilaydigan bo'layapmiz? Endi oilalarimiz bugun ko'rishlari kerak edi, adashmasam. O'zim ham bilmasam, og'ayni. Kiyotora. İçinde tezroq bo'lsin deb turibsan-u. Endi qaynaqa, siz nima desangiz shuda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ejo oshira olmagan. Nima bo'lsa ham og'ayni bo'lib qolamiz. Ey, gap yo. Bo'ldi. Hozir qo'yib oling. Ichkariga kiramizmi? Ha, ha. Hozir. Ketdi o'rtoq. Ketdikmi? Shohruz, bolam endi nima qilamiz? Bu qudalachi juda katta og'iz ekan. Mebellar Turkiyaniki bo'lish kerak ekan, gilamlar Dubayiki bo'lish kerak ekan, hamma narsa chet elliki bo'lish kerak ekan. Bolam, Sardor og'ayning bilan bir gaplashib ko'rsang bo'lardi-da. Nima deb gaplashaman, oyi? Mebel qila olmaymiz, o'rtoq deymanmi? Ha, yo, endi juda unaqasidan emas, sal bundayroqdan qilamiz desang tushunar. Axir qandoq qilamiz, qiynalib qolasan-ku bolam. Oyi, bitta sinim bo'lsa. Ha, uni baxti uchun hamma narsaga tayyorman-ku. Qo'ying oyijon, nima kerak bo'lsa olaylik. Axir qanday qilib bolam? Axir uyda bitta o'zing ishlasang, biz hech qayerda ishlamasak, qiynalib qolasan-ku. Bitta o'zingga og'irlik qiladi bolam. Siz xavotir olmang. Pul topiladi. Meni sinimi to'yi. Hech kimikidan kam bo'lmasligi kerak. Oy bolajonim, meni ham orzuim shu. Lekin kuyov taraf bizga shuncha soliq soladi deb hech ham o'ylamagandim, bolam. Orzu havaslari bormish. Oyi, hozircha hamma orzu havasini deb to'y qilyapti o'zi. Puldan xavotir olmang, topaman. Kerak bo'lsa mana mashinamni sotaman. Siz aytgan narsalarni ko'rib, narxlarini bilib yuravering, xo'p? Voy, bolajonim, a mashinangni sotsang, ishlarga borishga qiynalib qolasan. Kunimizga yarab turibdi-ku shu mashina. Aytayapman-ku, mabodo pul topa olmasam, o'shanda sotaman. Hozircha hammasi yaxshi. O'zi avvalgilar ham bilib aytishgan ekan. Qiz uzatganga 40 yil tegmagin deb. Shu maqolning ma'nosini endi tushunyapman. To'ppa-to'g'ri aytishganda. Ay bolajonim, yaxshiyam sen bor ekansan. Bo'lmasa nima qilardim? Ilohim, umringdan baraka topgin jonim bolam. Senga ham yaxshi joylardan ato qilsin baxtingni ko'ray. Umring uzoq bo'lsin. Asalim mana jonim bolam. Shohruz ko'narmikin? Sizga yo'dimaydi. Men shu biznesimni yo'lga qo'ysam, aniq boyib ketaman. Birovni ham pullarni qaytarib boraman. Agar qaytarmasang, uni oldida yuzim shovut bo'ladi. Bilasan, men unga kuyov bo'lmayman. Muncha xavotir olasiz? Men ayol kishi bo'lsam ham erkakcha gapiraman. Va'dam hayotimdan ustun bo'ldi, hal qilaman. Yo'q. Ha? Kelishdik unda. Bo'ldi. Men pul so'rayman. Lekin ko'ndirish o'zingdan. Bo'ldi, gap yo'q. Qo'l tashlamdi. Mana bu boshqa gap. Endi ketdik. Ha, ketdik. Sitora? Hali ham uxlamadingmi? Yo'q, biroz kitob o'qiyotgandim. O'zingiz ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Ayta qo'y, nima gap? Sardor aka, og'aningiz-ku. Mebel haqida gaplashib ko'ring. Oyim o'ylanib, siqilib ketdi-la, to'g'risi. Biz oddiy oila bo'lsak,
Katta pulga shuncha narsan qayerdan olamiz? Sitora, menga qara. Oyim bilan bu haqda gaplashib bo'lganman. Sen umuman o'ylama. Bu yog'ini o'zim hal qilaman, tushundingmi? Lekin meni vijdonim qiynalyapti. 4 yil kontraktda o'qitdingiz. Turmushga chiqmoqchi emasdim-u. Ishlab sizlarga yordam bermoqchi edim, to'g'risi. Menga sen ishlashing kerak yo'q. Baxtli bo'lsang bo'ldi, singlim. Sen bu yog'dan umuman xavotir olma. Hammasini menga qo'yib ber. O'zingizni qiynamang deyman-da, aka. Otamiz o'tib ketganlardan beri bu uy erkagi menman. Seni bekami ko'z uzatish meni bo'ynimda. Tushundingmi? Oyimam siqilib o'tirmasinlar. Hammasini o'zim hal qilaman. Akajonim, yaxshi ham siz borsiz. Bo'lmasam qandoq qilardik? Shuncha ishga qanaqa bulgurardik? Sinam. Ha? Esingdami? İkalamiz rosa urushardik. Seni ko'p yig'latardim. Esimda, rosa ham sho'x bo'lgansiz-da o'zi. Sitora, o'zim asal singlim. Ilohim baxtli bo'lgin. Rahmat. Sardor og'aynim yaxshi inson. Toparmon, tutarmon, aqlli yigit. U seni baxtli qilishiga ishonaman. Rahmat aka. Shohruz. Bolam, endi nima qilamiz? Bu qudalachi juda katta og'iz ekan. Mebellar Turkiyaniki bo'lish kerak ekan. Gilamlar Dubayiki bo'lish kerak ekan. Hamma narsa chet elliki bo'lish kerak ekan. Bu birov omonati. Buni ishlata olmayman. Mashinamni sotsam ekan. Bo'lmasam pulni qayerdan topaman? Sotmasdan ilojim yo'q. Ke Shohruz. Assalomu alaykum. Seni kutib o'tirgandik. Qani o'tir. Tinchlikmi? Tinchlik. Bo'limimizdagi inobatni senda gapi bor ekan. Inobat yaxshimisiz? Nima gaplar? Haligi Shohruzjon, yangi biznes boshlayotgandim. Shunga asgina pul kerak bo'lib qoldi. Shunga sizdan qarz olmoqchi edim. Lekin menda pul yo'q. O'zimiz to'y boshlaganmiz. Mana Sardor Rija yaxshi xabari bor bundan. Xabarim bor. Anu prorab Hamza akani pullar sizda o'shandan berib turing. Kechirasiz-ku. U birov omonati. Sizga bera olmayman. Shohruz, Rossiyam hozir ahvolim yomon. O'zim ikkita bolam bilan jirida yashayman. Erim bilan ajrashganman. Alimenti ham to'lamaydi yaramas. Rossiyam qiynalib ketdim. Yordam bering, menda ham qolib ketmas. Qaytaraman pullaringizni. Xo'p. Mayli, lekin men sizga qanday yordam bera olaman? To'g'ri tushuning. Sizni qo'lingizdan keladi. Kotopam bilan pochcham supermarket ochishyapti. Men ham pul qo'shsam, sherik qilishadi. Bu yerda oylik kamda, qiynalib ketdim. Pul qo'shsam, keyin supermarketda ham meni ham urishim bo'lardi. İltimos, men uchun emas, shu ikkita bolam uchun yordam bering. Tavba, bu yo qiziq bo'ldi-ku. Menchi, u pulni hatto o'zim ham ishlata olmayman. Tushuninglar meni? Shohruz, yo'dimi? Tezda qaytaraman deyaptilar-ku. Bir oyda qaytarardim. Bo'p qolsa undan ham oldin qaytarardim balki. İltimos, yo'dimen. Uzr. Lekin yordam bera olmayman. Qayerga boraman endi siz bermasiz? Shunda ham qiynalib ketdim oilangiz kam. Onam kasal, yotibdilar. Ishlamaydilar. Meni bolalarimga qarab o'tiradilar.
Mayli. Yo bo'lsa yo'di. Shohruz, to'xtagin. O'sa esing yeganmisan? Hamza akaning pullarini qanaqa beraman unga? O'zi, nimaga u pullar menda turganini aytding? O'zi kecha xonamga kirgandi. Rasa yig'ladi. Bilasan-u, senga o'xshagan ko'ngilchanman. Rahim keldi. Shunga seni yordam beradi degandim. Og'ayni, qanaqa qilib yordam beraman? Axir u pullar meniki emas-ku. U, sen berib turgan, bir oyda qaytaraman deyapti-ku. Xudoyim, oy, u bronni omonati. Tushunyapsanmi shuni? Tushunib turibman. Kecha Hamza aka bilan gaplashdim. Bir oyda kelar ekan, bir oyda. O'sha pul baribir mashinada turibdi-ku. Undan ko'rasi bir bechoraga yordam bergani yaxshi emasmi? Biznesini yo'lga qo'yib olsin. Ham ikkita bolasini ham o'ylayapman-da. Pulni berdim ham deylik. Bir oyda qaytara olmasa-chi? Qaytaradi. Inobat tanish bo'lsa, 2 yildan beri birga ishlasak. Men kafilman, og'ayni, men. Sen o'sha pullarni berib turgin. Ey, ahvolini qara, yig'lab yotibdi-ku. Sen unga aniq ishonasanmi? Ishonaman. Ey, muncha qo'rqasan? Biznesga tikishi aniq. Xavotir o'rmagin. Agar o'zimni pulim bo'lganda-chi, unchalik xavotir olmagan bo'lardim. Lekin u bir pul. Ey, Hamzaga kelguncha hali bir oy bor. Unga ham inobat qaytaradi. Ey, men senga va'da beraman. Mana pullar. Lekin vaqtida qaytarasiz. Oy, rahmat, to'g'risi ko'misiz deb o'ylagandim. Shohruz og'aynim tushungan yigit. Inobat, boshimni kundaga qo'yib, meni o'rtada kafil bo'layapman. Yana momo chiqmasini? Xavotir olmang, Sardor aka. Momo chiqmaydi. Ishtayin. Supermarket ochilsa, o'zingiz borib ko'raverasiz. Menga ishoninglar. İşonganımız üçün pul beriyapmız. Siz, men bechoraga yaxshilik qildingiz. Katta rahmat. Mushkulimni oson qildingiz. Mayli, yaxshi kunlaringizga ishlating. 20 kunda qaytarasiz. Ha, albatta. Mayli, yaxshi qolinglar. Mayli, Shohruz. Mana Inobatxon, sizdan boy odam yo'q endi. Balkim. Mana uni ham olish kerak. Munisi ham kerak-ku. Ay, juda ko'payib ketdi. Hammasini olish kerak-da, qizim. To'g'ri. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Charchamasdan? Rahmat, yaxshi. Nima bula, oyi? Hisob kitob qilyapsizlarmi? Ha, hozir hammasini yozib chiqyapman. Rosa qimmat bo'lib ketyapti-yu, o'g'lim. Hali bulachi faqat sarpalarni ro'yxati. Bu yoqda hali qancha xarajatlar turibdi. Keldi ketdilar, boshqalar, mehmon kutishlar hammasi. Oyi. Shuncha dabdaba qilish shartmi? Akam qiynaladilar. Yana shu gapmi? Setora, biz gaplashib olganmiz-ku. Senga hammasini tushuntirdim. Baribir sizlarga tashvish tushayotganini ko'rib, siqilib ketdim, to'g'risi. Bo'ldi, sen siqilmagin, singlim. Bu yog'ini o'zim hal qilaman. Sardor aka, yaqin og'aningiz-ku. Ishda ham birga ishlaysizlar. Oyisi shunaqa katta og'izligini aytsangiz, balki sizni tushunar. Oyi, men ishlarimni qila qo'y. Mayli, bora qo, qizim, ishlaringni qila qo. Oyi? Bola. Siz ham nega Sitorani oldida hamma muammolarni gapirasiz, oyi? Ha, buni qara, ko'pligini sen bitta o'zing qiynalib ketasanmi, deyapman-da, bola. Bo'ldi. Oyijon, iltimos, bu haqda boshqa gaplashmaylik. Sitora bilan o'zingiz gaplashasizmi? Ha, mayli, o'zim gaplashaman. Shuchi?
Bolam, senin hem o şey yigitke ona kangi o derecede koyunu yok da negedir şunu kumilim siz yaptı. Oye, kız bola nima kıladı, nas kıladı da. Başı da biraz komiydi. Lekin Sardor yaxshi yigit. Hali ko'rasiz. Xudo xohlasa, u Sitorani baxtli qiladi. Ha, ilohim aytganing kesin bolam. Xudo xohlasa. Shohruz ukam, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Tuzimsan? Hamza aka, qachon keldingiz? Kecha. Bugun ishga chiqdim. Hali kelishingizga vaqt bor edi shekilli? To'g'ri, bor edi. Lekin u yerda ishlarni bitirib, kevora qoldim. Uning ustiga bolalarni ham sog'indim. Qaytanga yaxshi bo'ldi. Ha, aytgancha, pul yoningdami? Yo'q, yonimda emas. Qayerda unda? Shuncha pulni mashinada olib yurishga odam cho'chiydi-ku aka. Uyda turibdi. Ha, unda yaxshi. Bo'lmasam ertaga ertalab olib kelgin. Xo'p, chunki u yerda ana ichlarining puli bor-ku. Tarqatish kerak. Tushundingmi? Hammasini birdek tarqatasmi? Ha, birdek tarqataman. Chunki ichlarining pulini kechiktirib bo'lmaydi. Yaxshi ham sen bor ekansan. Chunki shuncha pulni ishonchli qo'llarda qolgani yaxshi-da. To'g'rimi? Ko'ngil xotirjam bo'ladi. To'g'ri aytasiz aka. Bo'pti ukam. Mayli, ertaga kutaman. Xo'p, omon bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'l. Sardor, ko'rdingmi? Hamza aka qaytibdilar. Hali ko'rmadim. Qayerda ko'rding? Tashqarida. Pullarni ertaga olib ketadilar. Inobatxonani tayinla, pullarni olib kelsin. Nega chin turibsan? Inobat ishdami, telefon qil. Shuncha pulni senga qayerdan top beradi? 20 kunda top beraman degan. Oradan endi 2 hafta o'tdi. Bilaman. A pulliga so'ragandagi nima qilay? Ertaga ertalab pullarni berishim kerak-ku. Tushuntir. Inobatga vaziyatni tushuntir. Tezroq bo'l, bir narsa qilgin. Ey, qanaqa tushuntiraman? U shuncha kundan beri ishga chiqmayapti. Nega ishga chiqmaydi? Men qayerdan bilaman? Men uni shaxsiy kotibasimanmi? Telefoni ham o'chiq. Hey, tavba. O'chiq bo'lsa, demak, mazasi bo'lib aytgandir-da? Yur, uyga borib kelaylik, yur. Uyini men bilmayman. Qanaqasiga bilmayman. Uyga borganman degandingku. Esingda bo'lsa, juda ham yaxshi taniyman deganding. O'zini yaxshi taniyman. Lekin uydagilar haqida men qayerdan bilaman? Voy, jinursan. Demak, u shunchaki yo'qolgan, shunaqami? Unaqada pulni nima qilamiz? Hey, osongina bunaqa yerga qisib qo'yma. Hamza aka, natija kerak. Ertaga ertalab pulni olaman deb tayinladilar. Menga qara. Bironta bahona qo'yorgan? Qanaqa bahona, nimalar deyapsan? Bir amallab vaziyatdan chiqishing kerak-ku axir. Hozir boshqa ilojimiz yo'q. Menga qarang. Inobat ismli ayol bizni ishlardi-ku. O'shanda ma'lumotlari kerak. Shokirova Inobatmi? Ha. U kishi kelmayapti. Mendagi ma'lumotlar esiga bo'lsa kerak. Nega? Chunki u ijara uyda yashaydi. Direktordan uy olishimga yordam bering deb ariza yozgandi. Lekin moddiy yordam berilmadi. Ishga kelmay qo'ygandan keyin berilgan ma'lumotlar bo'yicha izlab topolmadik. Hujjatlarga imzosi kerak edi. Hozir qayerda? Bilmayman. Bo'lishi mumkin emas. Oliy maoshini ham olmadimi? Olgan. O'tgan oyning oxirida.
Bu oyunun başı da işe gelmedi hesap. Oy. Sardar, çünmedim. Men inobatni topaman deb yugurib yursam. Seni kerilib o'tirishingni qara. Uni qayerdan qidiramiz, gapir. U yeri ko'kda ham yo'q. Hammasiga sen aybdorsan. O'shanda bekor o'rtaga tushding. O'zim javob beraman deganding. Qani javob ber endi, top uni. Og'ayni, u meni ham chuchurib ketdi. Qanaqasiga? Qiynalyapman deb mendan ham qarz olib ketgan. Qaytargani yo'q. Bitta seni emas, meni ham chuchurib ketdi. Qancha oldi? 6 million. Chinursan. Endi nima bo'ladi? Hamzaga ertalab pullaringizni hammasini olib beraman deb aytib qo'ygan bo'lsam. Nimaga unaqa deysan? Pullar senda emas-ku axir. Ertaga aniq olib kelaman deb aytmasliging kerak edi. Hali ham bo'lsa kech emas. Borib kel, tushuntir. Nima deb aytaman? Ha, ishlatib qo'ygandim deysan. Biroz kuttursiz, to'g'rilab beraman deysan. Hey. Oh, menga qara. Men u pullarni qanaqasiga ishlatdim deb aytaman. Axir unga tegmagan bo'lsam. Balki seni vijdoning qabul qilar. Lekin yolg'on gapirish menga to'g'ri kelmaydi. Bo'ldi. Uni nima qilasan? Uyga yig'ib qo'ygan pullaringni olib chiqib berasanmi? Agar o'shanda sen o'rtaga tushmaganingda, pullar joyida turgan bo'lardi. Hech kimga bermagan bo'lardim. Endi pullarni o'zing topasan. Og'ayni, hazillashyapsanmi? Ey, u meni ham aldab ketdi. Cho'ntaklarimni shilib ketdi. Qanday qilib senga top beraman? Ustiga-ustida to'y boshlab qo'ygan bo'lsak, Sitora bilan oying anta to'yga tayyorlanib yotgandir. Sardor, sen bo'lajak kuyovimsan. Bo'lmasam do'stim ekanligingga ham qarab o'tirmagan bo'lardim. Assalomu alaykum, oyi. Voy. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshi keldingmi charchamasdan? Voy, o'g'lim. Suyunchi ber. Xo'sh. Oyam mebellarimizchi qudalarga rossa yoqibdi. Gilamlar bilan pardalar ham rossa xonalarga mos tushibdi, bolam. Yaxshi bo'pti, oyi. Xursand bo'lsiz. Nega xursand bo'lmayman, bolam? Voy, bolajonim. Bir amallab shuncha pul topib berding. Endi bu yoqgacha to'yni ham chiroyli o'tkazib, seningni mana shu ostonadan chiroyli qilib kuzatvorsak-chi, marra bizniki bola. Hali ko'rasan. Singlingchi eng chiroyli kelin bo'ladi, bola. Iloyim, aytganingiz kelsin. Ay, ha. Hozir menga qara. Singlingchi bugun juda boshqacha. O'zida yo'q qursan. Bildirmaslikka harakat qilyapti, lekin sezdim. Sen hamchi bir mo'ralab qarab qo'ysang bo'ladi, bolam. Oyijon, o'zingiz xursandmisiz ish qilib? Havoy, nega xursand bo'lmayman, bolam? Meni yagona orzuim sen bilan singlingni baxtini, iqbolini ko'rish, bolam. Boshqa hech narsa kerak emas menga. Tezroqchi kiyimlaringni alishtirib chiq. Charchab kelgandirsan, bolam. Ovqat tayyorman, ovqatingni tayyorlab qo'yaman. Yeb, keyin maza qilib dam olasan, bola jonim. Bo'la qol, bo'l. Thank you.
Kıynalı yapman de menden hep karzı alıp gitken. Kaytarkeni yok. Bitti seneymez. Meni hem çuçurup gitti. Kaç oldu? 6 milyon. Oh! Menge kara. Men opalarda kara kısık işlettin deyip aytaman. Ahır unge teymegen bosam. Belki seni vicdanın kabul kılar. Lekin yalan yapış menge doğru kemiydi. Bolde! Onu ne baklasın? Uyge yıkıp koygen pullarını op çıkıp eresan mı? Shohruz. Assalomu alaykum Hamza aka. Va alaykum assalom. Ha, vaqtliroq kelibsanmi? Ha, shunaqa. Ha, yaxshi. Ha, pullarni olib kelding? Mana aka. Tushunmadim. Mashinani keltin nega beryapsan? U pullar endi yo'q. Tushunmadim. Evaziga mana mashinamni beryapman. Nega yo'q bo'ladi? Ha, kecha uyimda deding-ku. Bilasizmi? Uzr aka, ishlatib qo'ydim. Mana, mashinaning hujjatlari turibdi. Xohlasangiz soting. Xohlasangiz evaziga pul toping. Mashina bugundan boshlab sizniki. Omonatingizni saqlamaganim uchun kechiring aka. Mayli-yu. Birinchidan, mashinasi qiynalasan, to'g'rimi? Shuncha pulni nimaga ishlatyapsiz, tushunmayapman. Garovga pul tikkandim. Qanaqa garov? Yutqazib qo'ydim. Hamza aka, aka kechiring. O'ylanmang. Faqat siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Mashina bugundan boshlabsiz aka. Shohruz. Shohruz dedim. Sitora, kızım nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Tinchlikmi? Oyi, Sardoriki bir ayol bilan yurarkan. Nima? Yurarkan? Bu nima deganing, kızım? Qayoqdan bilding bu gapni? Qayoqdan olding? Menga qara, Sitora, menga qara, yig'lamasdan gapirgin, tushuntirgin. Menga navbat degani telefon qildi. Sardor akan tinch qo'y deb aytdi. Nima? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas, qizim. Mana oyi. Ovozi ham yozilgan. Telefonim hammasini yozib qo'ygan. Voy. Voy, sharmanda. Endi nima bo'ladi, a? Axir bir haftadan keyin to'y-ku, qizim. Oyi, men unga turmushga chiqmayman. Xohlamayman. Hey qiz, menga qara. O'ylab gapirgin, shoshib qaror chiqarmagin. Ha, bu turmush degani senga o'yinchoq emas-ku, qizim. Men emas. O'yinchoq qilyapti-ku. Hozirda xiyonat qilsa, ertaga nima qiladi, xudo biladi. Iltimos oyi, akamga ayting. To'yni to'xtatsinlar. Baribir to'yga rozilik bildirmayman. Voy. Men baribir unga yerga tegmayman. Voy. İltimos. Bu. Tegmayman. Unga yerga tegishni xohlamayman. Voy, sharmanda. Ey, xudoymi. Endi nima bo'ladi, a? Sharmanda bo'lamiz-ku, a? Qo'ni qo'shnilar, qarindosh urug'lar nima deydi, a? Voy. Shohruz qayerda ekan? Unga qo'ng'iroq qilishim kerak. Nimalar qilib qo'yganingni bilasanmi?
Ahmoq, nimaga buni qilding? Nima qilishib kerakdi, pul bermaganingizdan keyin? Pulga to'yasan o'zi? Bilmayman, to'ymayman. O, Shohruzdan qancha pul undirding? Ishlarda bo'ldi buni. Nima qilishib kerakdi, ikkita bolam bilan o'tirmayman qan qayib? Jonga tegdi shu ikkita bolang bilan. Mendan bo'lganmi shu bolalar? Meni yo'limdan kech chiqma. Shohruz, o'rta. Sen qayerdan kelib qolding? Buni sen chaqirdingmi? Nega men chaqirarkanman? Sitoga bergandim manzilni. Qayerdan bilaman? Sen ifloslar. Hali menga yolg'on gapirdinglarmi? Mana bu itni dumi. Kim qayoqqa yetaklasa shu yoqqa qarab ketadi. Lekin sen-chi? Sen ishongan do'stimiding? Bitta-bitta seni men senga ishonib topshirayotgandim. Nega ifloslik qilding? Shohruz, qo'y. Hammasini tushuntirib beraman. Qo'y boshqa joyda gaplashing. Tort qo'lingni. Tushuntirishingni keragi yo'q. Hammasini qaytarasan. Ortig'i bilan qaytarasan. Tushundingmi? Agar qaytarmasang, o'zim seni qaytib turolmaydigan qilib qo'yaman. Rasvoyingni chiqaraman. Meni qo'rqita olmaysan. Yaramas. Voy. Voy xudo. Bo'ldi, qaytaraman. Hammasini qaytaraman. Hammasini. Ertaga qaytarasan. Sizlar hali xudoni qahriga uchraysanlar. Yaramaslar. Savol. Shunaqa ham qo'rqa bo'ladimi? Seni bunaqa qo'rqadi deb o'ylamagandim. Kerilishingcha osmon edi-ku. Sen Amerika emasan. Battar bo'l. To'xta inobat. Seni deb bo'ldi hammasi. To'xta deb senga. Meni pullarimni qaytar. Bermasang ko'rasan iflos. Qo'lingdan kelganini qil. Yaramas. Ablaqlar. Hayot davom etar.